Ýakynlar bizlara Tahoe'ni kilometrda ketadigan запчасть larimiz yana kelib boshladi. Birinchisini ko'rishlaringiz mumkin. JM kompaniyasining salon filtrlari. Bu agar bu salon filtrini qo'ymasangizlar, yozning kuni haydab o'tirganlaringizda konditsioner qo'shsangizlar, konditsioner yaxshi sovutib bermaydi. Qishning kuni esa pechka yaxshi isitib bermaydi. Shuning uchun buni qo'yishlaringizni tavsiya etamiz. Tahoe 2 ni воздух filtri. Tahoe 1dan farq etadi. Buni o'z vaqtida almashtirib turmasangizlar, motorga chang kirib zarar yetkazadi. Bu yon tarafda esa keramika колодка LD arka колодка larimiz. Bular ham чистый GM bo'ladi. Buni ham chetdan oldirib qo'ydik. Bu yoqda esa Tahoe'ni o'zini родной масло filtri. Buni ham boshqa mashinalarga qo'yib turadilar, yo'qligi uchun hozir endi bizlarga наличие da keldi. Tahoe'ni бензонасос моторчик i. Avval bu sotuvda yo'q edi. Buni o'zini сбор i 400-500 dollar olib o'tiradilar. Hozirda esa bizada bor. Hozir benzin yomon bo'lgani uchun ko'p ketib turgan injektorlarimiz, biz наличие ga kelib qo'ydik. Kelaverasizlar. Запчасть larimizni chetdan birinchi qo'l oldirganimiz sababli baholarimiz ham hammasi ajoyib narxda qo'yib qo'yibmiz. Agarda sizlarga shunday запчасть lar kerak bo'lsa, bizning Shermak запчасть do'konimizga kelaverasizlar.